otası tomonidan qatl etilgan shahzodalar yoxud Chingizxon o'g'lini nega o'ldirtirgan? Shafqatsiz Chingizxon. Buyuk Mo'g'ul imperiyasining asoschisi, mohir sarkarda Chingizxon o'zining to'ng'ich o'g'li Jo'jini ov vaqtida pinxona o'ldirtirib yuboradi. Jo'jining o'ldirilishi haqida tarixchilar turlicha fikr bildirishadi. Ba'zilar Jo'ji Xoqonning 4 o'g'loni orasida eng qobiliyatlisi bo'lganini yozib qoldirgan. Lekin u go'zal rafiqasining qo'lida qo'g'irchoq bo'lib, uning ta'siridan chiqa olmagan. Shu bois Chingizxon o'g'lini saltanat ishlaridan chetroq yurishini istab, o'limga hukm etgan degan fikrini ham bildirishadi. Boshqa tarixchilar esa Chingizxon Naymanlar bilan jang qilayotgan vaqtda Jo'jining onasi Borda Ko'chin Naymanlarga asir tushib qoladi. Chingizxon Naymanlarni tormor keltirib, rafiqasini ozod etganida Borda Ko'chin homilador bo'lgan. Shundan so'ng tez orada Jo'ji dunyoga kelgan. Farzandining otasi o'zi ekaniga shubha qilgan. Chingizxon u katta bo'lgach, ov vaqtida pinxona ravishda qotillarni yuborib, to'ng'ich o'g'li Jo'jini o'ldirtirgan deya yozishadi. Jo'ji ov vaqtida yaralangan qo'lonning orqasidan quvishga qiziqib ketib, pisib kelayotgan qotilni sezmay qoladi va bevaqt o'lim topadi. Chingizxon o'g'lining o'limi to'g'risidagi xabarni eshitib, sir boy bermaydi. Aksincha, motam saro kimsa qiyofasiga kirib, agar kimda kim Jo'jining o'lgani haqida xabar tarqatsa, uning og'ziga qurg'oshinni eritib qo'yaman deb do'q qiladi. Oradan bir qancha vaqt o'tgach, do'mbirasini ko'targan bir baxshi Xoqon huzuriga kirib keladi. Motam tutib o'tirgan Chingizxonga qarab, Choloq Qulon Jo'jixon nomli termasini dona-dona ohangda kuylay boshlaydi. G'amgin musiqa uzoq davom etadi. Bundan g'azablangan Chingizxon menga Jo'jining o'limini eslatgan bu baxshining og'ziga qurg'oshin quyilsin deb amr qiladi. Shoshmang Xoqonim deb xitob qiladi baxshi. O'g'lingizning o'limi to'g'risida men emas, manavi do'mbira eslatdi. Uning og'ziga qurg'oshin quyish kerak, deydi. So'z o'yinida mag'lub bo'lgan Chingizxon shunda musiqa asbobini jazolashdan boshqa chora topa olmaydi. Mana shunaqa. Oldingi tarixdagi qirollar barchasi taxti uchun hatto farzandidan ham kechishga tayyor bo'lgan.